Assalomu alaykum. Chorva qo'yish qozlari, akalar, ukalar, aziz obunachilar bizni ko'rib turgan. Akalar, ukalar, mana Qirg'izistondan yaxshi variantlar kelgan qo'ylarni, qo'chqor qo'ylar, qo'zi, hammasi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlarga buni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Akalar, biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchi Tepako'ron qishlog'idan olib boryapmiz. Xo'p, akalar, bu qo'ylarni haqida bir qator ma'lumotlar berib o'tamiz. Bu qo'ylar o'zimni do'stim Iskandarni qo'yi. Iskandar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz do'stim? Alaykum assalom. Murodjon aka oldingizmi? Ha, rahmat. Qo'ylar yaxshilanib kelibsiz-a do'stim? Xolasa qo'ylarni shu Qirg'izistondan Qozog'istonlardan kelamiz. Qo'zi qo'chqorlardan. Mana akalar, bu yoqda ko'rasizlar. Elitlilardan. Juda chiroyli qo'ylar mana. Akalar, ular mana. Bemalol ko'rasizlar. Xudo xolasa hamma yoqni bir qator ko'rsatib o'tamiz mana. Baraz rizlari mana juda chiroyli. Oyoq qo'llar juda baquvvat qo'ylardi mana. Chiroyli narsalar hammasi yuzlari oq. Xudo xolasa bir qator do'stim bilan sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz bularni. Do'stim, xudo xolasa bular hammasi sog'lom-a? Yebishlar sinovdan o'tgan. Yebishlar sinovdan o'tgan. Bir haftaga garantiya beramiz, bir hafta sinov olishadi. Bir hafta sinov olar ekansizlar, akalar, ukalar. Mana bu bemalol. Xo'p. Bularda yosh oilalar qanaqa taxminan? Yosh oilalar hali yosh bu qo'ylar. Bitta bir 7 oylik qo'zi qo'chqorlar, 7 oy, 8 oylik. 7-8 oylik akalar. O'zi qo'ylarni ko'rib turibsizlar, hali yosh. 7-8 oylik. So'z qarang, so'z isboti bilan bu kishilarni bir ko'rsatib o'tkating, sirazi. Ha, bir ko'rsatib. Mana. Bir qator. Mana qo'zi hali. Bunisi ham qo'zi. Bunisi ham qo'zi. Mana. Uchalasi ham qo'zi hali mana. Kalla boshlari ham, garbonos quloqlari ham kelgan, hammasini, uchalasini ham. Quloqlari ham butun. Quloqlari qancha chiqar ekan taxminan? Quloqlari 19-20 chiqaradi xolasa endi. 19-20. Ha, o'lchab olmaganmiz. Bo'ylari ham 80 plyusga olsa so'radi, 85 chiqadi da xolasa. Shu bo'ylarni o'lchab beraylik. Shu bo'ylarni. Bo'ylar. Mana akalar, ukalar, yerdan bungacha mana chiqqan bu so'rasi. O'rtasiga ham qo'ying. Mana akalar. 80 plyus 85 ga olish so'radi. 80-85 mana. Mana chiqqan bu so'rasi akalar, ukalar. Xudo xolasa ko'rinmagan bittaman. Akalar, ukalar. Xudo xolasa mana yaxshi varianti. Uyga qo'y olib, boqib tashlab qo'yadigan aka-ukalarimizga yaxshi variantlar. Juda chiroyli mana. Xudo xolasa qo'llarni yengil qilib, sindirib, chiroyli qilib beradilar do'stim. O'rta buni dastavkalari qayergacha? Dastavkalari vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beramiz. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vohaga bo'lsa, Vohaga bizning kelishgan holda. kelishgan holatda. O'zbekiston bo'yicha qarochi dastavkalar bor ekan. Bemalol. Do'stim, endi buni hammasini narxiga. Narx qiziq. Endi xo'p. Dollarda aytmaymiz, xolasa. So'mda aytaverasiz. So'mda aytamiz, xo'p. Bunisini 6 millionga bo'lsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavka qilib beramiz bunisini. Aha. Xo'p, bu ikkalasi bir joyda bo'lgan. Ikkalasi ham endi egizak bo'lmasa ham Hasan Husanaganda Hasanga o'xshash endi bitta qo'chqardi bolalar, ikkalasi ham bir-biriga o'xshaydi. Uzunligi ham mana metr bo'lardi xolasa. Uzunasi ham mana ko'rib turibsizlar 90. Ikkalasi ham chiroyli narsalar ekan. ha, gazi bor, kuchli qo'ylar. Xudo xolasa bu ikkalasini agar bir joyga olaman desa, Aha. 13,5 millionga beramiz ikkalasini. 13,5 million. Ha, ikkalasini. Tanlab olaman deysa, kelishgan holda xudo xolasa. Telefon qilishsa, ishlatamiz, ha, kelishib olasiz o'zingiz. Buni o'zi bo'ladigan bo'lsa, bunisini xo'p 7 millionga dastavka qilib beramiz. Kelishamiz. 7 million. Ha. Bunisini ham ikkalasidan bittani tanlab olaman deyishgan bo'lsa, kelishamiz xudo xolasa. Jipiga olganman deyishgan bo'lsa, 13,5 million so'mga Toshkentgacha qilib beramiz. Jipiga olgan odam yutar ekan-da. Ha, jipiga olgan odam yutar ekan. Xudo xolasa qo'ylardi, ikkalasini ham gazi bor, kuchli uzun suyali qo'ylar, zoti bor. Chiroyli narsalar o'zi ko'zga ko'rib turgandir. Ha, bular do'stim, xayri bormi? Ha, xayrini qilib beramiz, xudo xolasa. Telefon qilsa, ha, telefon qilsa xayrini qilib beradi. Telefon qilsa xayrini qilib beramiz, chiroyli qilib, xudo xolasa. Kelib ko'ramiz deysa, lakaslashib berasiz. Berilaveradi, ha. Lakaslashib beradi. Mana akalar. Juda chiroyli narsalar ekan. Xo'p, bundan keyin yana bir parcha qo'yamiz bo'ladimi? Bundan keyin xudo xolasa bo'g'iz sovlularimiz bor. Bo'g'izlar bor ekan. Ha, to'qli sovlularimiz bor, yoshlardan, faqat yosh sovlularimiz bor. Bundan keyingilar ham xudo xolasa puli yengil bo'ladi. Ha, pullari yengil-yengil mana chiqarib beramiz. mana bular. Bular juda chiroyli mana, yuzlari oppoqqina. Kim qadar yurgan bo'lsa, mana chiroyli varianti.
olib tashlab qo'yaverasizlar. Xudo xolasa agar hammasi bir joyga kelsa, yana ham arzon qilib berasiz. Ha, Xudo xolasa bir joyga olishadigan bo'lsa, pullarni qulay qilib chiroyli qilib beramiz. Yemlangan qo'ylar ekan, mana shu chiroyli qo'ylar ekan. Akalar ukalar, bizda endi ikkinchi partiya. Akalar ukalar, bizda mana ikkinchi partiya. Naq bo'g'ozlari. Kim bo'g'oz qo'yib yurgan bo'lsa, mana yaxshi variantlar ekan. Mana qirg'alari ham mana quloqda bor, mana. Xudo xolasa, do'stim mana ham yengil qilib chiqarib beradilar. Do'stim xudo xolasa bular hammasi bo'g'oz-a? Hammasi bo'g'oz Xudo xolasa bular. Mana hammasi bo'g'oz ekan. Mana nimalar osilib ketmagan, chiroyli hammalari. Mana qorinni qarang. Mana bu bir oy 2 oyda mo'ljalda tug'sa kerak emasmi? O'rtadagi yaqinroq olgan masalasi. qorinni qarang. Osilib yotdi ekan. Mana bu oxirdagi kishilar-chi bu? U yosh hali qo'zi u ham bo'g'oz endi, kechkiroq bo'g'oz. Kechkiroq bo'g'oz-a ular? Kechkiroq bo'g'oz. Bularda yosh oylarga tishlari nechtadan do'stim? Yo'q, buniki ikkita ish. Birinchidagi. Ikkita ish. Buniki 4 ta, qolganlarniki uni ikkitaniki ikkita chekkadagi qo'zi ular. Ikkita chekkadagi qo'zi ekan, ularki. Hop, ikkinchidagi 4 ta ekan, ular 2 tadan ekan. Ha, ikkitadanga ikkita chekkadagi qo'zi. Ikkita chekkadagi qo'zi ekan mana akalar, bular. Quloq boshlari butun mana ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Nima ko'rasizlar mana. Mana akalar. Yaxshi variantlari. Xudo xolasa, endi ularning narxi va kechib ketyapti do'stim. Narxi Xudo xolasa mana ikkalasini bir joyga olishadigan bo'lsa 10,5 ga qilib beraman. 10,5 ikki. Ikkalasi. Qolganlarini olishsin 4,600,000 dan olishsin. Qoladi 4,600 dan. 4,600,000. Qo'yib qo'ysiz. Sizda xayriga o'tib ham beraman. O'tib ham berasiz xayriga. Xolos xayriga ham. Xudo xolasa bularni ham yeb ichishga bir hafta garantiya berasiz. Yer ishini olishaveradi, hafta garantiya. Yeb ichishga mana bir hafta garantiyasi bor ekan, ko'rlar. Hop, sizlar borasizlar. Bemalol. Xudo xolasa bundan keyin ham raparga qo'yamiz Ha, bo'ladi. bundan keyingi bir partiya yana qo'yimiz bor. Ya'ni bir partiya qo'yamiz bor ekan. Xudo xolasa olamiz bu. bundan keyingisi ham pul yengilroq bo'ladi. Akalar, videoni zo'rmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Bitta like bosib. Mana akalar. Telefon qo'yasizlar. Telefon qadam Xudo xolasa ishlarni bitirib beriladi do'stim. Xayrini endi o'zingiz telefonda kelishaverasiz. Ha, telefonda. Xudo xolasa telefon qilish olsin, ishni bitiramiz. Mana akalar. Xayri bor ekan, bemalol. Telefon qo'yasizlar. Mana bu ikkala juda chiroyli ekan mana. Mana ko'ringlar, simjon variantni. Kimga mana shunaqa qiladi, kerak bo'lsa, bo'lar. Bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Akalar, endi bizda keyingi partiya. Akalar, bizda so'nggi partiya. Mana ikki bosh chiroyli. Mana simjon variantlardan ekan. Kim yo'qsa, bemalol shu pasani bilan aloqa chiqarasizlar. Xo'p. Xudo xolasa bular hammasi ikkalasi ham hali qo'zi, yosh. Xudo xolasa uzoq yillar boqaman degan aka bo'lamizga yaxshi variantlar. Do'stim, mana yosh oylari yeti. Gidetda bir 7 oylik. 7 oylik yeti. 7 oylik. Juda chiroyli ekan. To'g'ri so'li qo'zilar ular. Mana akalar, bemalol ko'rasizlar. Uzoq vaqt qo'y qilib yuraman degan obunachilaringizga kelasiz. Mana akalar, xudo xolasa yaxshi chiroyli, pul yengil. Mana yaxshi variantlar. Quloq boshlari butun. Mana orqalarini qaranglar mana. Juda chiroyli narsalar ekan. Mana bemalol ko'rasizlar. Xudo xolasa qo'z narsalar ekan bular. Xo'p, bularga ham o'sha bir hafta yeb ichishga garantiya berasiz. Bir hafta o'sha Toshkentgacha, vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkada besplatniy ekan. Xo'p, narxlarda endi do'stim nimasi yengil narsa. Yengil bo'ladi. Bu kelasi bir joyga oldim degan odamga 3,600,000 dan. 3,600,000 dan. Ha, yengil bo'lsa bo'ladiki. Mana 3,600,000 dan ekan, akalar, ukalar. Mana kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Juda puli yengil ekan mana. Mana bu juda zo'r narsa ekan. Mana dumbalarni qaranglar. Dumbalarni juda chiroyli ekan. Mana. Kim yo'qsa, pastdan bilan aloqa chiqarasizlar, akalar. Akalar, yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qolasizlar. Xo'p, kelgusi videoda ko'rishguncha xayr. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Hammamizga ham shunday qo'yiladi. 100 ta baqish nasib qilsin.